Ben qo'rqoqdab ketgan o'xshamamsan muzdek ichib. Hozir qo'rqoqni texim qo'rqitib qarabdi va. Yana so'z desam, yana shu savollar. Ha? Yaqasing men uyan darsini muhim ko'rmatamsan. Majillik oliy maktab imtihonida uyan darsi Lizong, Vinka tarangturongdan hammani yig'ib kelsangmi, do'mir jiqaning. Yana shu savollar xato. Qo'paq qadi. Men taqlidiy imtihonning natijasi chiqibdi. Sualda deydi, Dovdijuda eng cho'ng dampay taqart nima desa ushlik deb yozibsa, amaqli. Keynidan ulab bu Dovdijuda kim bosh taqart tushdi desa qaga debsi ya. Ya sening bir malangda o'ynagan zaring nima bor? Va oliy maktab uyan imtihonisi degan bu mamlakatlik bir tutash imtihon bor. O'tira. Qo'pa askar seni, qo'pa. Libey degan kim o desa o'zingcha tang so'lalisidagi dangliq shoir deb yozdi. Sen miyada men bilan adabiyot o'ynatdimsan va. Dangli balla Libey degan kim ha? Siko. Ha. Qo'panga aman sahina. Xoping jingida telefonning eng cho'ng roli nima desa saqlash, aptapdan saqlash deb yozibdi ya. Siz to'qiyavatamsiz, bir yerga loyin qilyapamsiz. Yo'q, men. Qo'pamradi. Xoping jingingda sening sabdishing yetib qoldi o'qtiga. Unda qanday qilamiz? Sen nima deb javob berding? Jograf berib, yeni bir pay etib, onun azap qilishining oldini olamiz. Yaraysiz. Savaqdoshlar deb beqanglar, xoping jingingda o'qtiga yetib qolsa qanday qilamiz? Jujuva. Mushinchilik ish emasmi saqqan? Ay, uch xatni yazsanglar olsa nomerni. Oldi. Kompyuterni ochib. Birinchi savoldan boshlaylik. Birinchi savol, Ilos Fankvar Sonfirti. Men nomerini elib ol, men tuta degan. Menimi berishmasan? Boshlang'ich bo'lib qayt. Asqar, bizdagicha imtihondan oldingi qo'rqoqlarni qo'rqitib qo'ydi. Tiqilib turib, ma'lum ko'z ichib oldim. Men ko'chirib olsam bo'pti-kan. Voy, buni qanday ko'chirib bu degan qo'lda tutib o'ynaydigan narsa. Balaqa jonbay chiqarish bilan zo'vaymamashlarini ham ko'chirib olsam bo'ldi-ya. Endi arlab ko'chir, ma'lum bilib qoldi bunisi. Ba'zan bir savoldoshlar, ha? Munosabatim yaxshi deb bir-birisiga yordam qilgandek qiladi. Men qilganim yordam emas, eskilik. Yeni ba'zilaring bu vangjalam o'ynamasa, Ilos Fankvar muhim emasmi? Tanchishi muhim emasmi? GTA muhim emasmi? Shov-shovlar muhim emasmi? Hammani olida vaqt kelganda, go'kovda. Ha? Sen jamiyatga chiqqanda nada bunchalar edam sen vangja o'ynash bildigan. Yana shu o'zing xalaq o'birnik chiqib ketib shov-shovlar o'ynaysan bo'lsa. Men keldim, men devadim. Bizning mat taqlidiy imtihonda pipe oldigan odamlar faqat bizning maktabdagilar edam. Vaqt kelganda oliy maktab imtihonimizda pipe oldigan butun mamlakatdagi odam. Raqobat keskin. Majli bizning GTA 5 da beradigan eng oxirgi yilimiz. Kilerciler, ha? GTA 6 çıksın, ha? Texim yuğan xarita, texim tez. O 5 yıldız emas, vaqt kelgan 6 yıldızlık çıksılar. Tikişlerde qo'g'laydi, tatadan atıdan ne qaytishinglar bilmay qolasizlar. Vaqt kelganda tutmay qolsa. Ha? Men nim bo'ldim. deb qolasa. O bronqi noteti eriti o lias aspirini panzirlarin aqmaydi bala ma GTA lo chiqsa, alt chiqsa aldirmaydi. Ma'lum chaqatib ekansiz. Muzdek-chi, yozda qo'rqingizni qo'rqitib qochirdi. Bu muzdekni ichsang bo'ladi, kunda ichaversan bu intam gavqoq ijralamsan bu muzdekni. Odatda ichimiz. Ha yaqin yoqqa payvay natijalarini qilib yaxshi chiqyapti-da. Bo'p qoldi. Vayg'och qo'shmamsan? Yo'q, ma'lum. Hozir qo'l vayg'ochsang hech qisi yo'q. Keyinchi oliy maktab imtihonida vayg'och olamsan. Ha? Jamiyatga qadam qo'ygandan keyinchi sen bunda o'zing aldab nima ish qilasan? Sen u yanni kimga o'ynab turibsan? Ma'lumingga o'ynab turibsan, ota-onangga o'ynab turibsan, o'zingga o'ynaysan.
Bilmaganlarni so'raymiz, ko'p mashq qilamiz. Bildingmi? Bildim. Qayta. Amanisa. Ma Vanjan ko'rab yo'qmi? Bek o'tiribdi meni, bek o'tiribdi. Yasaplam ketdi. Lingong shu bu arshilan bo'lib ketib borma. Bu siz yangi inshonni o'ynadingizmi? Yangi chiqqan inshonni atlab o'tib ketgan o'zim bildigaroq o'ynaydi. Bu yangi inshonni o'ynayolmayman deb o'ynamasiz, imtihon chiqib qolsa qanday qilasiz? Mogoda qarab o'tamsiz. Amaliyotda qaramay yangi inshonlarni qanday yaga ishlatdi, qanday zo'y qildi, qanday jombelarni oldi, mushni bilvasangiz-lam kunda 10 qatim mashq qilsiz, imtihonni yana ko'zingiz yumib o'ynab o'tasiz. İştalar ish. Ocho. Buni o'rganib qolgandan matematikani yaxshiroq o'rganayman. Taskim. Kopa, sen bir kopa ye, şimşem kopa. Taklidi imtihanda qarsam, tekshigil chiysam, bu ya o'ynatib ketgansa, yengishonglayman mani. Dağmanı tanlab şanlıq ketdim üst yo'lga. Xil xotirjam bo'ldim. Ketganlar vaka ketmabdi dedi. Rahmat. Lekin 5 minutdan keyin qaytib kelib ekranini qarab silib, chaynab quvib etdim ketdi. Dağmaga fochan qaplab chiqarib yursan ya sen. Kopa qade, kopa. Yengishonglayman taklidi imtihanda ko'rdim seninkini men. O'mchikni tanlab dayak qilib turibsan. Hoş oldum çünkü ben bendik en yomon aşı. Lekin 5 minutdan keyin qarsam sen hech qanday jonbey chiqamay oltidan oyog'ini tizib yetibsan ya. Fakermisan? Zashaymisan? Expectmisan? Depaqan nima deb boshqa jonbey olmaysan? Ömçükden 6 putu batı sana. Hey, ma bugungi maktabdagi atallashiqda ajab yuzim tushading ya. Seninki matematika, fizika degan natijalar aslidan nachar. Uni deyishmayli bo'ldi. U yanni burun ay vataqishib ay g'azab o'ynaysan. Endi o'yni deb qo'yapsiz. Ajab o'ynayolmaysiz ya. Kasbi jiye lense o'ynayma deb bitdiqma. İnşallah. Az sinfinglardagi Ahmad ne? Ni yeldin talishib, yalik ekitimiz deb turibdi hozir. Unda degan bilan o qaqdan uyan asosi yaxshi. U degan kichik vaqtdan tortib o'ynabgan o'g'a odam u uyda bor uninki. Iliqi sho'shiji, iliqi VCDni sep qo'ysa chiqadigan 300 ta uyanni tortib hammaning bakan tug'ilishdilar uyda. U yomon yeri texalik boshlang'ich vaqtida darsdan tushiblam alubitxonaga berib o'ynaydi tangisilab. Men qilib berganman ishni. Qanday qilib beray? Unda bo'lsa, sening keyningda o'tiradigan Nafisa-chi? Qiz bola bijak berib bo'pti o'ynab uyan degan ne? Gofu degan yerga chiqib bo'pti. Unda dinozlar uning dadisi uningga g'azab nochi jonbeylik jampan shubi hamma narsani tayyor qilib turibdi oldiga. Biznim eppa deblam turgan. Res nimanda vujib yemasan ava. Xaq bilan jonbeyni silishtirib, xaq bilan beslishib bilan turgan. Bizimni epiribdi, anda qilibdi deb. Unda emas menda deyli. Sinfimdagi tusunchomsa. Ava zo'yishiga chiqib bo'libdi o'ynab. Haq nima yapchon o'lab ketdi. Men senga bir poq berib cho'ng qilyaptam demiyada. Unda degan bilan u bog'wa muzdakdan ana suyini kunda ichirdi. Muzdek? Sen hiç bakarsan oynayacağım olib ketsam da bo'lsam. Men aram testda çalışib qoldim. Muzdek bilan bunun nima aloqasi yo'q?